qurishmoqchiydim. Ismingiz nima? Bu yerga yozib qo'yilgan, bir qarang. Chortkesar Ali. Ali Chortkesar. Yo'q afandim, bu yerda unaqa ism yozilmagan. Butun ismimni yozishgandir balki, balki shunday yozilgandir, lekin sal uzunroq. Aytingchi. Chortkesar Ali sizlardan o'ch olgani keldi. Hey! Ey, yukarı kavatta kim var? Hiç kim? Var! Yukal! Doğru etti hunpar. Sen berdiymi? Kenan sen misan? Noto'g'ri tushunmagan bo'lsam, siz bu yoqqa Bahor xonimni o'ldirganlarni topgani keldingiz. Topib nima qilasiz? Menga berasizlar. Men bo'lsa unga qo'shib, butun urug' aymog'ini, sulolasini, yetti avlodini ildizi bilan quritaman. Xo'pmi? Albatta haqingiz bor. Lekin bitta kichkina muammo bor. Avval kimdan boshlaysiz? Mendanmi? Yoki Kenan Beydanmi? Yo Cengiz Bey. Hoş. Bir qarorga keldingiz mi? Ha. Biz bilan hamkorlik qilasiz mi? Ha. Ha, roziman. Cengiz Bey. Keyin anglashilmovchilik bo'lmasin deb so'rayapman. Bahor xonimni o'ldirganlar haqida gapiryapmiz. Ha, bilaman. Kerak bo'lganda siz ham xuddi shunday qilasiz mi? Haq qilaman. Rahmat, yaxshi qoling. Yo Cengiz Beydanmi? Yo bo'lmasa? Ezel Bey. Bunisi ortiqcha. Eshitaman. Ko'zingizni ochdingizmi? Ha. Endi ko'rayotgandirsiz unda. Ha. Demak, biz bilan birgamisiz? Ha. Ezel Bey. Buni o'zingizdan eshitmoqchiman. Zero so'zingiz biz uchun juda muhim. Siz bilan birgaman. Sizlar bilanman. Yaxshi.
Kenan Bey juda ham xursand bo'ladi. Bo'shroq paytingiz, sizni bu yoqqa chaqiramiz. Yaxshi qoling. Xo'sh, Ali Bey. Nima qilasiz? Ha? Qiziqib ketyapman. Avval kimdan boshlaysiz? Chunki aslida Bahor xonimni hammamiz birga o'ldirdik. Sizlar bir-biringizni yedingiz. Noto'g'ri odam tanladingiz. Xayr, Ali. Xayr, Cengiz. Xayr, Ezel. Bu esa Kenan Bey'ni sizga alohida sovg'asi. Kenan Bey'ning birinchi o'yin qartasi edi. Endi sizniki. Hamma ikkinchi imkon haqida gapiradi. Lekin hech kim yomonlikka yo'l ochgan eshikdan ilk bor qanday kirganini eslagisi kelmaydi. Azat. Qizim, keldik. Biz tushmaymiz. Bo'linglar. Azat. Orqangga qarash yo'q. Darhol kemaga chiq. Dada. Gapni keragi yo'q. Buni kimgadir aytish yo'q. Xat yozish yo'q. Sog'inish yo'q. Mendan xabar olmaguningcha qaytish yo'q, qizim. Tushundingmi? Qani. Yo'ling bexatar bo'lsin. Mezel ketdi. Endi senga omonat.
Sizler çıkınca uyga kaytaman. Telefonini kütaman. Yaxşı boringlar. Ramız. Ha? Ezel. Xavotir olma. Xavotir olma. Men Ezelge uzumdan köproq ishonaman.